Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan mutaxassislikka kirish fanidan plagiat haqida tushuncha, antiplagiat haqida huquqiy va me'yoriy hujjatlar mavzusi bilan tanishib o'tamiz. Mavzu bo'yicha berilgan rejalarimiz: plagiat nima? Plagiatni aniqlash vositalari, plagiatga qarshi kurash, mualliflik huquqi va turdosh huquqlar. Plagiat tushunchasi hozirgi ma'nosida, ya'ni ko'chirmachilik ma'nosida 17-asrdan boshlab qo'llanila boshladi. Bunda adabiy mulkni o'g'irlash plagium literarium, adabiy o'g'ri esa lotinchadan olingan bo'lib plagiator deb nomlanadi. Huquqiy nuqtai nazardan plagiat birovning badiiy asari ixtirosi yoki texnik yechimi muallifligini ataylab o'zlashtirish. Plagiat mualliflik huquqi va patent qonunchiligiga binoan qonuniy javobgarlikka tortilishi mumkin. Plagiat bu boshqalarning so'zlari yoki g'oyalari uchun kredit olish harakati hisoblanadi. Bu intellektual noto'g'ri harakat va bu jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Bunda universitetning shon-sharaf kodekslari buziladi va insonning obro'siga tiklanmas zarar yetkazishi mumkin. Ko'rinib turibdiki, bu masala yengil qabul qilmaslik kerak. Ammo agar akademik yaxlitlik bilan harakat qilsangiz, bu qo'rquvga sabab bo'lmaydi. Qarz olish manbasini ko'rsatmaslik ham plagiat hisoblanadi. Qarz olish manbasi deyilganda, siz biron bir kurs ishi, diplom ishi yoki maqola yozayotganingizda foydalangan adabiyotlaringizga havola keltirmasdan to'g'ridan-to'g'ri foydalanib ketsangiz, bu plagiatga sabab bo'ladi. Shu bilan birga g'oyalarni keltirish, taqlid qilish yoki qarz olishni o'ziga xos texnik elementlarni nusxalash elementlari bo'lmasa, plagiat deb hisoblash mumkin emas. Ya'ni g'oya o'z mualliflik huquqi obyekti bo'lishi mumkin emas. Shunchaki biron bir g'oya turgan bo'lsa, u g'oya hali patentlangan bo'lmasa, siz bemalol bu g'oyadan foydalanib ish yuritishingiz mumkin. Bu plagiat hisoblanmaydi. Ilmiy yoki badiiy uzluksizlik yoki ijodkorlik asarlari va ilmiy g'oyalarni ishlab chiqish konsepsiyasi plagiat tushunchasi bilan chalkashtirib yuvermaslik kerak. Chunki ilm fan va san'atning har qanday mahsuloti qandaydir tarzda olingan mavjud bo'lgan tushunchalar va g'oyalarga asoslanadi. Plagiatning bir necha turlari mavjud. Bular to'g'ridan-to'g'ri plagiat, mozaik plagiat va parafraz plagiatdir. To'g'ridan-to'g'ri plagiat bu boshqa shaxsning ish so'zini to'g'ridan-to'g'ri o'zining essesiga, maqolasiga, diplom ish kursiga to'g'ridan-to'g'ri foydalanib ketishi va qo'shtirnoqqa olmasdan turib, snoskalar bermasdan turib foydalanib ketishi bu to'g'ridan-to'g'ri plagiat turi hisoblanadi. Bunda agar siz to'g'ridan-to'g'ri plagiat qilsangiz, Turnitin kabi dasturlar ta'minot vositalari yordamida sizni qo'lga olishlari oson bo'ladi. Parafraz plagiat ikkinchi turi parafraz plagiat hisoblanadi. Parafraz plagiat birovning ishiga bir necha o'zgarish qilish orqali o'zini ishi qilib chiqarish hisoblanadi. Agar siz fikringiz keng tarqalgan bo'lsa, uni maqolangizga bevosita qo'shtirnoqlarsiz kiritmasangiz ham uni qog'ozga tushira olmaysiz. Ya'ni bunda maqolani o'zgartirish yoki so'zlarni ketma-ketligini o'zgartirish orqali siz plagiat qilsangiz, maqolaning saviyasi tushib ketadi. Mozaik plagiat. Mozaik plagiat bu to'g'ridan-to'g'ri va parafraz plagiatning kombinatsiyasi hisoblanadi. Ushbu turda so'zlar, jumlalar va jumlalarga ba'zi bir so'zlar qo'shish orqali, parafraz so'zlarni qo'shish orqali qo'shtirnoq belgilar yoki atributlarni ko'rsatmasdan tahrirlashni o'z ichiga oladi. Ya'ni buning uchun sizga birinchi navbatda so'z boyligi kerak bo'ladi. Siz ko'plab so'zlarni foydalanib ketishingiz, o'rnini almashtirishingiz, o'rniga so'z qo'shishingiz mumkin, lekin bu maqolaning ilmiyligiga ta'sir qilmasligi kerak. Internet rivojlanishi bilan axborotning o'ziga xosligi muammosi yanada keskinlashdi. Ya'ni turli xil veb-saytlari paydo bo'ldi.
va bu web saytlar orqali hozirgi kunda antiplagiat dasturlari orqali biz ishimizning plagiat qilinganligi yoki ko'chirilganligi noyobligiga e'tibor berib ketiladi. Qismlarni aniqlash imkon ko'plab onlayn xizmatlar va turli dasturlar paydo bo'lgan hozirgi kunda antiplagiat bo'yicha antiplagiat bu antiplagiat avvalgi oldin antiplagiat dastur ishlab chiqilishidan oldin ma'lum bir materialni taqdim etganingizda bu materialning noyobligini aniqlash bir muncha vaqt talab etgan. Hozirgi kunda esa antiplagiat dasturlari bu ishni juda ham osonlashtirgan. Bulardan eng mashhuri Advego Plagiatus. Bu matnning o'ziga xosligini aniqlash uchun eng mashhur dasturlardan biri hisoblanadi. Ko'p variantlarga ega, shuningdek qimmatli ya'ni chuqur tekshiruv funksiyasi mavjud. Kompyuterning operativ xotirasiga deyarli yuklanmagan holda matnning belgilar sonini avtomatik ravishda hisoblash funksiyasiga ham ega. Bu esa uni qulay copywriter vositasiga aylantiradi. Antiplagiat.ru sayt ham mavjud. Bunda juda mashhur onlayn xizmat. Ammo bu materialni tahlil qilishning o'ziga xos mexanizmi tufayli emas, balki uning nomi va antiplagiat so'rovi birinchi pozitsiya tufayli. Bundan tashqari matnning belgilar soniga cheklov qo'yilgan, ya'ni 5000 ta belgidan ortiq matnni tekshirish imkoniyati mavjud emas bu dasturda. Asosan dasturni tanlash afzalliklarga bog'liq va agar biz copywriterlar almashinuvini o'rnatilgan matnni tekshirish funksiyasiga ega deb hisoblasak, unda ushbu dasturlardan foydalanish zarurati fonda yo'qoladi. O'zbekiston bo'yicha esa antiplag.u sayti mavjud. Bu O'zbekistondagi matnli plagiatlarni aniqlash bo'yicha birinchi va eng yaxshi tizim hisoblanadi. Plagiatga qarshi kurashish uchun antiplag.uz yordamida sun'iy intellektga asoslangan murakkab algoritmlar yordamida plagiat qayta takrorlangan va mazmun jihatdan o'zlashtirilgan matnlarni aniqlab berish imkoniyati mavjud. Plagiat tekshiruvidan qanday o'tish mumkin degan savol tug'ilishi mumkin. Buning uchun shaxsiy harakatlarni amalga oshirishingiz va matnni to'g'ri tahrirlashga harakat qilishingiz kifoya. Bu o'z ma'nosini yo'qotmagan holatda tahrir qilishingiz kerak. Lekin boshqacha eshitiladi. Ya'ni matnda boshqa bir so'zlardan foydalanib tahrirlasangiz, matnning ilmiyligi yo'qolib qolishi mumkin. Buni doimiy mashq qilish va shaxsiy so'z boyligini yaxshilash orqali amalga oshirish mumkin. Shuning uchun agar siz ushbu mahoratni universal tarzda egallashni istasangiz, unda siz faqat va faqat o'zingizni ustingizda ishlashingiz kerak. Ya'ni so'z boyligingizni orttirishga harakat qilishingiz kerak. Antiplag dasturlarda kurs ishi, bitiruv malakasi, magistrlik dissertatsiyalari, PhD dissertatsiyalari, maqolalar ham antiplag dasturiga solinadi va ular matnning noyobligi 70%dan oshgandagina siz uni bemalol himoya qilishingiz mumkin bo'ladi. Kurs ishi bu nima? Kurs ishini tayyorlash bu kurs ishi talabaning o'rganilayotgan kurs asosida bajarilgan ilmiy ishi hisoblanadi. Shaxsga maxsus mavzu beriladi va nazariy tavsifini berish so'raladi. Amaliy tomoni bilan yondashadi. Ushbu ilmiy ish dissertatsiyaga o'xshaydi, ammo u biroz pastroq talablarga ega. Masalan, sifatli materialning asosiy ko'rsatkichi va sharti bu 50% o'ziga xoslikdir. Ya'ni matnda 50% nazariy materialdan foydalanasiz va 50% noyob materialdan foydalanishingiz talab etiladi. Shuning uchun siz juda ko'p tashvishlanmasangiz ham bo'ladi. Chunki o'ziga xoslikni oshirish bo'yicha sizga ushbu sohaga imkon qadar tezroq hal qilishga imkoniyat beradi. Diplom tuzish, bitiruv malakasi ishi. Diplom qachon tuziladi? Diplom ishi yozish bu kurs yakunlangan, ya'ni bakalavr darajasini yakunlaganingizda oliy ma'lumot berish jarayoni kelganda siz diplom ishi yozasiz. Diplomga kelsak, uning talablari bilan bog'lanish ancha qiyin, chunki ushbu antiplagiat diplomni qanday topshirishni tushunish juda muhim. Chunki bu ilmiy ish, ya'ni 70-75% noyoblikni talab qiladi va bunga erishish unchalik ham oson emas. Asosan bu holda biz sizga diplom yozishga jiddiyroq yondashishingizni va tekshirish uchun mavjud bo'lgan barcha matnlarni tahrirlashga harakat qilishingizni tavsiya beramiz. Amaliy qismga alohida e'tibor berilishi kerak bo'ladi.
Çünkü bu sizin muallifligingiz bo'lishi kerak. Agar nazariyani o'zini qoldirishingiz mumkin, balki uni tahrirlashingiz ham mumkin bo'ladi. Diplom ta'limning muhim bosqichi va u sizga oliy ma'lumotni beradi. Bu daqiqani jiddiyroq qabul qilishga harakat qilish kerak. Biz plagiatga qarshi qanday o'tishni tahlil qilamiz va kerakli natijalarga erishamiz. Bu juda ham g'ayrioddiy va kutilmagan narsalarni kutmang bundan. Ilmiy ish bilan bog'liq maslahatimiz juda aniq va mantiqiy. Birinchidan, ishingiz mavzusini yaxshi tushunish va savollarga javob bera olish uchun o'zingiz bilan tanishib chiqing. Ya'ni bu holda siz matnni yetarli darajada taqdim eta olasizmi yoki tekshirish uchun materialni tahrirlay olasizmi, o'zingizga e'tibor berishingiz kerak. Ikkinchidan, internetdan olingan parchalarni tahrirlashni boshlashdan oldin, agar siz asarni o'zingiz yozmasangiz, buni matnni paragraflarga bo'lishingiz va parcha-parcha tahrirlashni o'rganishingiz kerak. Ushbu uslub sizni charchashingizga imkon bermaydi va siz matnning ma'nosiga yaxshiroq e'tibor qaratasiz. Uchinchidan, o'ziga xoslikni oshirish uchun jadvallar va ko'plab raqamlardan foydalaning. Bu texnika kamroq qattiq baholashga ega. Bundan tashqari, jadval qismlari, diagrammalar, formulalar, ko'proq sonlardan foydalansangiz, ular bunday belgilarni hisoblashga kiritilsa, ammo ular ayniqsa plagiatga qarshi dasturlar tomonidan hisobga o'tmaydi. Antiplagiat dasturi diagrammalar, formulalar, matematik misollarni plagiat deb hisoblamaydi. Tanlangan mavzu bo'yicha so'z boyligingizni kengaytiring va matnni yangi so'zlarni qo'shishga harakat qiling. Bu bilan siz umumiy o'ziga xoslikni sezilarli darajada oshirasiz. Albatta, buning uchun so'z boyligi juda muhim hisoblanadi. Sinonimizatsiya dasturidan foydalaning. Sinonimizatsiya dasturlari mavjud. U avtomatik ravishda so'zlarni sinonimlar bilan almashtirib berish xususiyatiga ega. Ammo keyin matnni avvalgi holatiga qaytarish kerakligiga tayyor bo'lishingiz kerak. Chunki dastur tomonidan avtomatik tahrirlangandan so'ng matn tabiiy ko'rinishini, ilmiyligini yo'qotib qo'yishi mumkin. Gaplarni takrorlang. Agar siz o'qigan narsangiz haqida o'z fikrlaringizdan foydalansangiz va ularni o'z so'zlaringiz bilan ifodalasangiz, bu matnning o'ziga xosligini sezilarli darajada oshirib beradi. Boshqa tartibda jumlalar va paragraflarni ajratish va aralashtirishga harakat qiling. Internetdagi versiyaga qanchalik ko'p matn mos kelsa, o'ziga xoslik shunchalik past bo'ladi. Agar siz paragraflarni boshqa tartibda joylashtirsangiz va o'zgartirsangiz, bu matnning o'ziga xosligini oshiradi. Ya'ni siz bir jumladagi so'zlarning ketma-ketligini almashtirishingiz ham mumkin. Yoki paragraflarni boshda turgan paragrafni oxiriga tushishingiz, o'rtasiga tushirishingiz, almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Bu internetdan to'g'ridan-to'g'ri olingan ma'lumotga to'g'ri kelib qolmaydi. Plagiatga qarshi tekshiruvdan qanday o'tish mumkin degan savol tug'iladi. Hammasi juda oddiy. Bizning tavsiyalarimizdan foydalaning va hech qanday muammo bo'lmaydi. Bu vaqt talab etadi va ba'zan juda qiyin, lekin faqat shu tarzda siz matnning o'ziga xosligini moslashtirishingiz, uni mukammal o'rganishingiz va dissertatsiya yoki kurs ishingizni yaxshi himoya qilishingiz mumkin bo'ladi. Endi ikkinchi rejamizga o'tamiz. Oxirgi rejamiz. Mualliflik huquqi va turdosh huquqlar. Intellektual mulk obyektlari har kuni 100 minglab odam o'z fikrlarini badiiy yoki musiqiy asar sifatida ifodalash, tadqiqotlar, formulalar yoki jadvallarni yozish, ixtirosini namunaviy nusxasining chizmalarini tayyorlash va boshqa maqsadlarda qo'liga toza qog'oz oladi. Dastlab intellektual mulk tushunchasi 1967 yilda Jahon intellektual mulk tashkiloti ta'sis etgan konvensiyaga binoan joriy qilindi. O'zbekiston ham mazkur tashkilot a'zosi hisoblanadi. Xalqaro konvensiyalar va O'zbekiston Respublikasi qonunlariga muvofiq aqliy va ijodiy faoliyat natijalariga nisbatan alohida shaxsiy va mulkiy huquqlar majmuasi bu intellektual mulk deb nomlanadi. Mualliflik huquqi
fuqarolik huquqining bir qismi bo'lib, aqliy mehnat bilan shug'ullanayotgan fuqarolar huquqlarini himoya qilishga yo'naltirilgan. Mualliflik huquqi vazifalari quyidagilardan iborat. Demak, bular mualliflarning mulki, shaxsiy nomulki va qonuniy manfaatlarini muhofaza qilish. Keyingisi, huquqiy vositalar yordamida ilmiy va badiiy asarlarni yaratish uchun eng maqbul sharoitlar yaratish. Mualliflik huquqi bu maqsadi, badiiy qadr-qimmati va ifodalash usulidan qat'iy nazar chop etilgan hamda qo'lyozma shaklidagi barcha asarlarga taalluqli bo'ladi. Ifodalanish usuli deganda nasr, nazm, audio, yozuv va hokazolar kirib ketadi. Mualliflik huquqi bilan nimalar muhofaza qilinadi? Mualliflik huquqi bu xalqaro amaliyotda copywriter jumlasi bilan qo'llaniladi. Ijodiy faoliyat natijasi hisoblangan va obyektiv shaklda ifodalangan ilmiy, adabiy va san'at asarlariga tarqatiladi. Muallifga asardan foydalanishga bo'lgan mutlaq huquq va unga o'zgartirishlar kiritishdan himoya qilish huquqi. Asarning daxlsizligi huquqi ham tegishlidir. Mualliflik huquqi qanday qilib muhofaza qilinadi degan savolga shunday javob berishimiz mumkin. Mualliflik huquqi vujudga kelishi uchun asarni ro'yxatdan o'tkazish yoki boshqa rasmiyatchiliklarga rioya qilish talab qilinmaydi. Mualliflik huquqi asarga uchinchi shaxs tomonidan qabul qilinishi mumkin bo'lgan biror bir obyektiv shakl berilgan vaqtdan boshlab chiqarilishdan qat'iy nazar amal qila boshlaydi. Ya'ni siz bironta asar yozsangiz, siz uni hali ommaga e'lon qilmagan bo'lsangiz ham, uchinchi shaxs bilsa shu asaringiz haqida, bu mualliflik huquqini siz talab qilish huquqiga ega bo'lasiz. Og'zaki asarlarga mualliflik huquqi ham uchinchi shaxs tomonidan ma'lum qilingan vaqtdan boshlab amal qila boshlaydi. Shuni e'tiborga olish kerakki, mualliflik huquqi aynan g'oyalarni ifodalash shaklini muhofaza qiladi, ammo g'oyalarning o'zini emas. Ma'lum bir g'oya mavjud, lekin siz uni hali ifodalamadingiz, biron joyda chop etmadingiz, bu g'oyaning o'zi mualliflik huquqini olishingiz mumkin emas. G'oyaning o'zi uchun mualliflik huquqi berilmaydi. Siz g'oyani qachon amaliyotga joriy etsangiz, uni ommaga e'lon qilsangiz, patentlasangiz, o'sha onda siz mualliflik huquqini talab qilishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, biron bir shaxs texnika jurnalida mutlaq yangicha bo'lgan uchish apparatini qanday qilib qurish mumkinligi to'g'risida o'z maqolasini e'lon qildi. Agar maqola muallifi ushbu ixtironi patentlamagan bo'lsa, boshqa bir shaxs bunday apparatni qurish uchun uning ruxsatisiz g'oyadan foydalanishi mumkin. Mualliflik huquqini cheklash, jamiyatda manfaatlarni kengroq ta'minlash, dunyoda sodir bo'layotgan voqea va hodisalardan xabardor bo'lish uchun mualliflik huquqi cheklanishi mumkin. Ayrim asarlarga nisbatan mualliflik huquqi tatbiq qilinmasligi ham mumkin. Mualliflik huquqini muhofaza qilish muddati tugagandan keyin asar o'z-o'zidan ijtimoiy mulkka aylanib ketadi va bunday asarlardan barcha erkin foydalanish huquqiga ega bo'ladi. Mazkur cheklashlar asardan normal foydalanishga o'rinsiz ziyon yetkazmagan va muallifning qonuniy maqsadlarini kamsitmagan holda amalga oshirilishi kerak. Ushbu cheklash qoidalari quyidagilarga nisbatan tatbiq etilmaydi. Binolar va shunga o'xshash inshootlar shaklidagi arxitektura asarlardan foydalanish. Ma'lumot bazalari yoki ularning muhim qismlaridan foydalanish. Qonunda nazarda tutilgan hollarda istisno qilinganda elektron hisoblash mashinalar uchun yaratilgan dasturlardan foydalanish. Kitoblarni va notali matnlarni reproduksiya qilish. Mualliflik huquqining amal qilish muddati, muallif huquqi muddati muallifning butun umri va u vafot etgandan keyingi keladigan yilning yanvar oyidan boshlab 50 yil davomida amal qiladi. Asarga mualliflik huquqining amal qilish muddati tugagandan so'ng jamoatchilikka tegishli bo'lib qoladi. Mualliflik muallifning nomi va asarning daxlsizligi muddatsiz muhofaza qilinadi.
Ushbu huquqlar shaxsning nomulkiy huquqlari hisoblanadi va ular hech kimga berilishi mumkin emas. Muallif asarni tugatgach, uni keng ommaga tanishtirishni qaror qabul qiladi va uni nashr qilish majburiyatini o'z zimmasiga oladigan korxona bilan shartnoma tuzadi. Mualliflik shartnomasi shartlarida noshirga beriladigan aniq huquqlar, shartnomaning amal qilish muddati va to'lanadigan haq, ya'ni qalam haqqi miqdori ko'rsatib beriladi. Bu shartlardan tashqari muallif va nashriyot uchun zarur deb hisoblangan boshqa shartlarni ham shartnomaga kiritishlari mumkin. Mualliflik huquqlarining xalqaro muhofazasi. O'zbekiston Respublikasi intellektual mulk sohasidagi munosabatlar xalqaro huquq me'yorlariga asoslangan holda hamda quyidagi hujjatlardan kelib chiqib tartibga solinadi. Ya'ni bular adabiy va badiiy asarlarni muhofaza qilish to'g'risidagi Bern konvensiyasi bitimlari. Bu bitim 1971 yil 24-iyuldan kuchga kirgan. Mualliflik huquqi to'g'risidagi butun jahon konvensiyasi bitimlari. Bu bitim 1952 yilda kuchga kirgan. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasida tuzilgan mualliflik va turdosh huquqlarini himoya qilish haqidagi bitimlar. Bu bitim 1995 yil 10 fevraldan e'tiboran kuchga kirgan. Quyidagi elementlar mualliflik huquqini himoya qilish belgilari hisoblanadi. Ya'ni bu qanday belgi? Bu aylana ichiga olingan S harfi. Aylana ichiga olingan lotincha S harfi, alohida mualliflik huquqlar egasining nomi, ismi, asar birinchi marta e'lon qilingan yil yoziladi va bu mualliflik huquqini belgisi hisoblanadi. Mualliflik huquqlari bo'yicha agentlik qonun hujjatlari ijrosi ustidan nazoratini amalga oshirib boradi. Quyidagilar mualliflik huquqi obyektlari hisoblanmaydi. Rasmiy hujjatlar va ularning rasmiy tarjimalari mualliflik obyekti hisoblanmaydi, ya'ni unda muallif ko'rsatilmaydi rasmiy hujjatlarimizda. Prezident qarorlari, farmoyishlari yoki davlat qonunlarida yoki konstitutsiyamizda ham muallif ko'rsatilmaydi. Keyingisi rasmiy ramzlar va belgilar. Misol uchun rasmiy ramzlarimiz bayroq, gerb, bularda muallif ko'rsatilmaydi. Xalq ijodiyoti asarlari. Xalq ijodiyoti asarlari bu ma'lum bir xalqqa tegishli bo'lgan ertaklar, dostonlar yoki rivoyatlar bo'lishi mumkin. Bularda yakka bir muallif ko'rsatilmaydi. Xalq ko'rsatiladi, lekin yakka bir muallif ko'rsatilmaydi. Oddiy matbuot axborot tusidagi kundalik yangiliklarga doir yoki joriy voqealar haqidagi xabarlar. Yangiliklarga berilgan xabarlarning muallifi ko'rsatilmaydi. Insonning bevosita individual asar yaratishga qaratilgan ijodiy faoliyati amalga oshirilmasdan muayyan turdagi ishlab chiqarish mo'ljallangan texnika vositalar yordamida olingan natijalarda ham muallif ko'rsatilmaydi, ya'ni bu mualliflik obyekti hisoblanmaydi. Misol uchun ishlab chiqarishni oladigan bo'lsak, ma'lum bir libos ishlab chiqarilyapti va bu libosga etiketkasiga yozilishi mumkin O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yoki Turkiyada ishlab chiqarilgan deb yozilishi mumkin, lekin yakka bir muallif ko'rsatib o'tilmaydi. Ya'ni bu ham mualliflik obyekti hisoblanmaydi. Texnika natijasi olingan ishlab chiqarish. Mualliflik huquqi istisno qiladigan holatlar ham mavjud. Ya'ni bular qonuniy e'lon qilingan musiqa asarlarini rasmiy, diniy va dafn marosimlarida bunday marosimlarning xususiyatiga mos hajmda muallifning roziligisiz va mualliflik haqqi to'lanmagan holda omma oldida ijro etishga yo'l qo'yiladi. Sudlov va ma'muriy ish yuritish maqsadini ko'zlab foydalanish maqsadida mos hajmda asarlarni mualliflik roziligisiz va mualliflik haqqi to'lanmagan holda ijro etishga yo'l qo'yiladi. Huquq egasi bilan shartnoma tuzmagan holda asardan foydalangan taqdirda qoida buzar huquq egasiga yetkazilgan zararning o'rnini shu jumladan boy berilgan foydani qoplashi lozim. Huquq egasi qoida buzardan o'zi ko'rgan zarar o'rniga uning qoida buzarlik oqibatlarida olingan daromadlarni undirib olishga ham haqli hisoblanadi. Muallif unga mualliflik huquqini buzish natijasida yetkazilgan ma'naviy ziyonni undirishi talab qilishga haqli. Ma'naviy ziyon aniqlashda jabrlanuvchining jismoniy va ruhiy qiynalishlari,
Xususan jabrlanuvchining shaxsiy azoblari inobatga olinishi kerak. Ma'naviy ziyonning miqdori sud tomonidan belgilab beriladi. Endi keling turdosh huquqlar haqida gaplashamiz. Turdosh huquqlarga nimalar kiradi? Turdosh huquqlar bu postanovkalarga, ijrolarga, ijrochilarning yozuvlariga, ko'rsatuvlarni efir va kabel orqali uzatish, tashkilotlarning ko'rsatuv va eshitirishlarga beriladi. İcralarga binoan huquqlar icra etuvchilar, artistlar, sahnalashtiruvchi rejissyorlar, dirijyorlar va ularning merosxo'rlariga tegishli bo'ladi. Bunday ijrolardan foydalanish huquqi boshqa huquq vorislariga o'tishi ham mumkin. Ya'ni, yuqorida aytib o'tganimizdek, mualliflik huquqi muallifning butun umri va uning vafotidan so'ng yana 50 yil davom etishini aytib o'tdik. Demak, bunda 50 yil davomida u asar muallifning merosxo'rlariga xizmat qilib kelishi mumkin. Mualliflik huquqi yoki turdosh huquqlarni himoya qilish usullari. Mualliflik huquqi va turdosh huquqlar qanday himoya qilinadi? Huquqning tan olinishi birinchi navbatda. Huquqini buzilgunga qadar mavjud bo'lgan avvalgi huquqni tiklab qo'yish. Huquqni o'zi himoya qilishi. Davlat organi yoki o'z-o'zini boshqarish organlarining aktini qonunsiz deb topish, zararlarni qoplash, jarima undirish, ma'naviy zararni qoplash va boshqalar misol bo'ladi. Mavzu yuzasidan berilgan ma'lumotlar, demak, biz bundan nimalarni o'rgandik? Bugungi mavzumizda plagiat haqida tushuncha, mualliflik huquqi, turdosh huquqlar haqida, antiplagiat dasturlar haqida sizlar bilan gaplashib o'tdik. Mavzuyimiz foydali bo'lgan bo'lsa, biz mamnunmiz. Bugungi sizga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.